Mana, aka ukalar, yaponni balasi, otasi прямой, enasi 2200 lik qizi edi. Mana. Katta, suyagi ham katta jo'ja. Bir 5 kilo 400, 5,5 da ursa kerak. Kamida. Qani, bitta taroziga qo'ygin. Suyagi katta. Qani. To'xta, to'xta, qimillab ketmasin. 4 kilo 929 gramm. Sal to'g'rilachi, jiyanim. Oyog'i chiqib qolyapti. O'rtasiga qo'ying tarozini, nimasi ketib qolmasin. Mana shu. 4 kilo 900 ekan, aka ukalar. 4 kilo 800 ham diyorlar, qonida ovqati ham bor shundaymi. Mana, aka ukalar, bala jo'ja. Xudo xohlasa, betlasa tepishtirib beraman. Hali yopishgan yo'q lekin. Betlab bo'lsa tepishtirib beramiz. Bular urushmashi mumkin emas, bular urushadi hammasi. Chunki ota-onasini tayini o'ta yaxshi.